Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Raqamli biznes transformatsiyasi fani doirasidagi navbatdagi mashg'ulot bilan tanishib o'tamiz. Ya'ni raqamli iqtisodiyotning texnologik asoslari. Ushbu mavzu doirasida ko'radigan masalalarimiz quyidagilardan iborat. Asosiy raqamli texnologiyalar, mohiyati, amaliyotda qo'llash sohalari va rivojlanib borishi, raqamli iqtisodiyotning tarkibiy tuzilishi, subyektlar, obyektlar va institutlari. Bunga dastlabki birinchi ma'ruzamizda ham qisman to'xtalib ketganmiz va raqamli iqtisodiyot biznes modellarining asosiy turlariga demak bag'ishlanadi. Raqamli iqtisodiyotning institutsional tuzilishini to'xtaladigan bo'lsak, alohida e'tibor berishimiz lozim raqamli iqtisodiyot subyektlari. Demak, bu davlat, demak fuqarolar, ilmiy tadqiqot va loyihalash muhandislik tashkilotlari, biznes inkubatorlar, texnoparklar, erkin iqtisodiy zonalar, venture fondlarini misol keltirishimiz mumkin va iqtisodiyotning turli tarmoqlarida faoliyat ko'rsatadigan korxonalar deb aytishimiz mumkin. Va alohida yana e'tibor berishimiz lozim bo'lgan muhim qismi bu raqamli iqtisodiyotning obyektlari. Demak, obyektlari faoliyatni tartibga soladigan turli ijtimoiy, huquqiy, siyosiy, iqtisodiy munosabatlar ko'rsatilgan normalar va raqamli texnologiyalar va shuni asosida ishlab chiqilgan tovar va xizmatlarni misol qilishimiz mumkin. Va raqamli iqtisodiyotni institutsional mexanizmlari bu siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy va ilmiy institutlar o'z ichiga oladi. Asosiy tarkibiy qismiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, 3 ta tarkibiy qismdan iborat. Bu birinchisi apparat, dasturiy ta'minot va telekommunikatsiyalarni o'z ichiga oladigan bir infratuzilma, texnik ta'minot deb qarashimiz mumkin va ikkinchisi bu virtual bozor subyektlari o'rtasida virtual o'zaro ta'sirlar doirasida kompyuter tarmoqlari orqali amalga oshiriladigan biznes jarayonlarini qamrab oluvchi elektron biznes operatsiyalarini aytishimiz mumkin. Va uchinchisi internet orqali tovarlarni yetkazib berishni nazarda tutadigan va hozirgi kunda raqamli iqtisodiyotni eng katta segmenti hisoblangan bu elektron tijoratni alohida aytishimiz mumkin, uni tarkibiy qismi sifatida. Raqamli transformatsiya, albatta ushbu mavzuda raqamli transformatsiya masalasiga alohida bir to'xtalib o'tamiz. Bu yangi biznes modellarini ishlab chiqish va joriy etish, shuningdek kompaniyani boshqarish va ma'lumotlarga asoslangan ishlab chiqarish va texnologik jarayon uchun raqamli texnologiyani joriy etish orqali operatsion faoliyatni demak optimallashtirish tushuniladi. Alohida sohalarni yoki butun bir biznesni raqamli o'zgartirish uchun ilg'or biznes tahlillari, jarayonlarni avtomatlashtirish va robotlashtirish, sun'iy intellekt, bulutli texnologiyalar va aqlli boshqaruv va boshqaruv tizimlari kabi ilg'or texnologiyalarning qo'llanilishini ko'rsak bo'ladi. Iqtisodiyotning raqamli o'zgarishi sharoitida katta ma'lumotlar, ya'ni big data kapital shakliga aylanayotganligi alohida ahamiyatga ega. Bunday kapitalning shakllanishi, to'planishi va ishlatilishi davlat yoki fuqarolik jamiyati, ishbilarmonlik va fuqarolik jamiyati davlat va biznesning o'zaro hamkorligini albatta talab qiladi. Transformatsiya tushunchasiga alohida ta'rif beradigan bo'lsak, bu raqamli iqtisodiyotdagi o'zgarishlarni tasvirlash uchun ishlatiladi. Bu termin nafaqat iqtisodiyotda, balki hayotda ham ishlatiladigan termin sifatida ko'rishimiz mumkin. Transformatsiya biznesning strategik maqsadlaridan tortib infratuzilmagacha bo'lgan barcha jihatlarga ta'sir ko'rsatadi. Ushbu jarayon iqtisodiyot va ta'limdan tortib elektron hukumat masalalarigacha ham raqamlashtirish ishlarini jadal davom ettirayotganini ko'rishimiz mumkin. Texnologik taraqqiyot to'xtovsiz hayotning barcha sohalariga kirib boradi va aynan shu orqali aloqa va mehnatni tashkil etish usullarini, mashg'ulotlar va bo'sh vaqtlarni yoki boshqa bir strukturalarni o'zgartirishga ta'sir ko'rsatadi. Raqamli strategiyalarga to'xtaladigan bo'lsak, bugungi kunda uni ikkita muhim bir qismga ajratish mumkin. Strategiya sifatida birinchisi raqamlashtirish strategiyasi va ikkinchisi raqamli transformatsiya strategiyasi. Aynan mana shu joyda ko'rishimiz mumkin, raqamlashtirish strategiyasi bu funksional strategiya, sababi u faqatgina individual jarayonlarning o'zgarishiga demak ta'sir ko'rsatadi. Raqamli transformatsiya strategiyasi esa bu korporativ strategiya, sababi u butun to'liq biznesni tubdan o'zgartirishni, yangi biznes modellarini shakllantirishni demak ta'minlaydigan demak strategiya hisoblanadi. Quyidagi slaydda aynan raqamli transformatsiya uchun eng muhim elementlar ko'rsatib o'tilgan. Bular texnologiyalar, kommunikatsiyalar, ma'lumotlarning bo'lishi, buyumlar interneti,
avtomatlashtirish jarayonlari sun'iy intellekt hamda tarmoqni mavjud bo'lishini talab etadi. Misol tariqasida biz marketing sohasida aynan mana shu transformatsiyani strategik bir ahamiyatini bir ko'rib o'tishimiz mumkin. Mijozlarni jalb qilish va ushlab turish uchun turli xil taktik usullardan, misol uchun SEO tizimlaridan, SM yoki PR tizimlaridan yoki boshqa tizimlardan, content marketing tizimlaridan foydalaniladi va aynan mana shular yordamida saytni onlayn biznesni reklama qilish rejasini belgilaydi va amalga oshiradi. Va qolaversa aynan mana shu raqamli marketing sohasida ushbu transformatsiya bir qator savollarga javob berishini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni internet marketing kompaniyaning marketing funksiyasini qanday yaxshilashi mumkin? Qolaversa siz qanday onlayn marketing kanallaridan foydalanishingiz kerak yoki mijozlarni jalb qilishni qanday modellardan foydalanish maqsadga muvofiq? Ularni amaldagi marketing dasturlari bilan qanday aloqasi mavjud va shu bir qator savollar qolaversa samaradorlik ko'rsatkichlariga alohida e'tibor beriladi. Ya'ni iste'molchilarga yetkazish hajmini oshirish, tovar qiymati, sotish, auditoriya hajmi va iste'molchilarning faolligini aniqlash bilan ham izohlanadi. Raqam texnologiyalaridan foydalangan holatda saytning biznes modellarini optimallashtirish mumkinmi? Agar mumkin bo'ladigan bo'lsa, buni qanday optimallashtirish variantlari mavjud degan savollar tug'iladi. Albatta, raqamlashtirish kompaniyaning turli sohalarga qanday ta'sir ko'rsatishi, aynan savdo sohasi, marketing sohasi, kadrlar bilan ishlash masalasi, ishlab chiqarish va shu kabi alohida sohalarga ta'sirini qayd etib o'tish mumkin. Qolaversa, samaradorlikni aniqlash masalasida sotishni ko'paytirish, xarajatlarni kamaytirish va ishlab chiqarish hajmini optimallashtirish ham muhim bir ko'rsatkichlar hisoblanadi. Strategik tashabbuslarni aniqlash va ustuvor yo'nalish sifatida xodimlarning harakatchanligini oshirish uchun korporativ dasturlarni yaratish yoki mijozlarni jalb qilish uchun veb-saytlarni optimallashtirish masalasini o'z ichiga oladi. Biznes modelini raqamli transformatsiyaga qaraydigan bo'lsak, bu biznesni tubdan tafakkur qilish, qolaversa faoliyat turlari, mijozlarni tanlash, differensiatsiya manbai, ishlab chiqarish tizimi, tashkiliy tuzilma va bozorga kirish mexanizmlarini o'z ichiga olishini ko'ramiz. Raqam transformatsiya yo'nalishini ham alohida bir tahlil qiladigan bo'lsak, u operatsion va boshqaruv ish jarayonlarini optimallashtirishdan, big data va prognozda tahlil asosida qarorlar qabul qilish, mijozlar, yetkazib beruvchilar va xodimlar bilan aloqa o'rnatish imkoniyatlarini yaratish, mahsulotlar, biznes modellari, qolaversa operatsion modellaridagi innovatsiyalarni o'z ichiga oladi. Risk va xavfsizlik, kiber xavfsizlikni boshqarish, qolaversa korporativ madaniyatni yaratish bilan ham belgilab beriladi. Raqam transformatsiya strategiyasi asosiy yo'nalishi sifatida sanoat ishlab chiqarishini raqamlashtirish, ishlab chiqarish jarayonida foydalaniladigan bir qator yangi texnologiyalarni integratsiyasini o'z ichiga olishini ko'ramiz. Bular virtual modellashtirish buyumlari interneti, qolaversa robototexnika, sun'iy intellekt, katta ma'lumotlar manbai, bulutli va chegaraviy hisoblash texnologiyalari, bashoratli tahlil, yangi aloqa standartlari va boshqalarni misol keltirsa bo'ladi. Aynan Ferolabs 2 platformasini o'rnatish jarayonida ilgari ishlatilmagan ma'lumotni algoritmlar bo'yicha qayta ishlash va yangi uskunalar o'rnatmasdan korxona haqida keng qamrovli ma'lumot berish tufayli sensorlardan foydalanishni 40 barobarga oshirganligini demak ko'rishimiz mumkin. Raqamli transformatsiya vositalarini aynan yuqorida misol keltirgan marketing va sotish nuqtai nazaridan yondashadigan bo'lsak, marketing kanallarining ta'riflari, har bir kanalning maqsadi, vazifalari, asosiy faoliyat va xatarlari, veb-saytlarni ishlab chiqish, onlayn kontentlar yaratish, yangilash, onlayn reklama, CRM tizimlari, ijtimoiy tarmoqlar, mobil ilovalar, ERP tizimlari hamda raqamli platformalarni o'z ichiga oladi. Bundan tashqari raqam transformatsiyasining yetuklik matritsasi mavjud va bu matritsa bir nechta darajalardan iborat. Birinchi daraja bu turli bo'limlarni tarqoq tashabbuslarni o'z ichiga olib, bu matritsani aynan bu darajaning asosiy mazmuni axborotni qayta ishlashni turli jihatlarini raqamli tavsifga o'tkazishdan iborat. Ikkinchi daraja bu loyihalash darajasi deb nomlanib, aynan ushbu darajada raqam transformatsiya loyihalarini amalga oshirish uchun markaziy loyiha ofisi rahbari sifatida aynan bosh raqam transformatsiya idorasi demak o'rtaga chiqadi va bu darajaning asosiy mazmunini ko'rishimiz mumkinki, raqamli taqdimotda axborotni qayta ishlash aspektlarini, bo'laklarini demak avtomatlashtirish
amalga oshiriladi. Keyingi daraja bu arxitektura darajasi. Bu darajada raqamli transformatsiya loyihalarini ishga tushirish va nazorat qilish uchun markaziy arxitektura boshqaruvini joriy etish maqsadiga muvofiq va bu jarayonning asosiy mazmuni umumiy arxitektura jihatlari bo'yicha demak tashabbuslar hisoblanadi. Keyingi daraja bu muvofiqlashtirish darajasi. Ushbu darajada to'liq funksional markaziy arxitektura guruhi mavjud bo'lib, arxitektura yechimlariga muvofiq bo'lgan xaridlar raqam transformatsiyani maqsadli boshqarishni barcha organlar va tartiblarni aniqlangan va ular bir butun faoliyat ko'rsatishini anglatadi. Keyingi daraja va oxirgi daraja bu internalizatsiya darajasi. Ko'p markazlashtirilgan muvofiqlashtirish funksiyalari bo'limlar yoki tegishli bo'limlar guruhlari bo'yicha demak markazlashtirilmagan hisoblanadi va bu tizimning asosiy mazmuni tizim elementlarini raqamli tasviri va ular orasida aloqalar tizimning asosiga demak aylanadi. Aynan yuqoridagi matrisa shuni anglatadiki, sohaning raqamli rivojlanishi jarayonida uni konturdagi barcha tashkilotlar raqamli transformatsiyadan o'tishi albatta maqsadga muvofiq. Qolaversa, raqamlashtirish va sanoat 4.0 konsepsiyasi dunyoda juda keng tarqalgan bo'lib, amalda ushbu konsepsiya taqdim etadigan texnologiyalar, ularni qo'llash usullari haqida umumiy bir tushuncha mavjud va konsepsiyani o'zi transformatsiya vositasi sifatida qaraladi. Va shu yerda aytib o'tish mumkin, raqam transformatsiya bu innovatsion jarayonlarni integratsiyalashgan holatda amalga oshirish tushuniladi. Aynan ushbu slaydda ko'rishimiz mumkin, raqam transformatsiyasining 3 ta asosiy komponenti demak aniqlangan. Birinchisi big data texnologiyalaridan foydalanish, ikkinchisi avtomatlashtirilgan moslashuvchan biznes jarayonlari va uchinchisi raqamli periferik qurilmalar va ma'lumotlarni yig'ish, uzatish, qayta ishlash bilan yoki ular asosida boshqaruv qarorlarini qabul qilish va bajarishni yagona jarayonga kiritilgan axborot manbalarini o'z ichiga oladi. Raqamli transformatsiyaning iqtisodiyotga ta'siri ko'rish mumkinki, raqamli xizmatlarni axborot vositalari sifatida o'sishi, raqobatni kuchayishiga olib keladi. Bundan tashqari xo'jaylik yurituvchi subyektlar va davlat organlari faoliyatini boshqarishni shaffofligi ta'minlanadi. Tovarlar va xizmatlarning yanada kengroq va individuallashtirilgan assortimentlari paydo bo'ladi. Har xil ijtimoiy xizmatlardan foydalanishni ko'paytirish amalga oshiriladi va iqtisodiyotda o'z-o'ziga xizmat ko'rsatishni ulushi ham ma'lum bir ma'noda oshishini ko'rishimiz mumkin. Shu bilan ushbu ma'ruzani yakunlaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.